Assalomu alaykum, futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. La Liga Barcelona yirik hisobda g'alaba qozonib, Real bilan farqni 5 ochkoga yetkazdi. Ispaniya chempionatida 28-chi tur o'yinlari davom ettirilmoqda. Chempionat yetakchisi Barcelona 98 kun ichida ilk o'yinda Mallorca mehmoni bo'ldi va 2-0 hisobida g'alaba qozondi. 2-chi daqiqada Jordi Albaning uzatmasidan so'ng Artur Vidal hisobni ochdi. 37-chi daqiqada Martin Braithwaite Barcelona safidagi ilk golini urib, farqni 2-ga oshirdi. 2-chi bo'limda Alba hisobni yirik ko'rinishga keltirdi. O'yinga qo'shib berilgan 3-chi daqiqada Lionel Messi 4-chi golni urdi. Messi 2-ta golga assistentlik ham qildi. Bu g'alabadan so'ng Barselonaning ochkolar soni 61-ga yetdi va Kataloniyaliklar 2-chi o'rindagi Real bilan farqni 5 ochkoga oshirib olishdi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Cavani va Thiago Silva PSG'ni tark etishadi. Paris Saint-Germain sport direktori Leonardo himoyachi Thiago Silva va hujumchi Edinson Cavani bilan yangi shartnoma imzolamasligini ma'lum qildi. Cavani va Silva mavsum oxirida PSG'ni tark etishadi, ularning ketishi aniq deb Leonardo so'zidan keltirmoqda jurnalist Fabrizio Romano. Bu mavsumda Cavani PSG tarkibida barcha musobaqalarda 22 ta o'yinda maydonga tushib, 7 gol urgan va 3 ta golga uzatim bergan. Uning xizmatiga Inter va Atletico qiziqish bildirmoqda. Thiago Silva bu mavsumda 30 o'yinda maydonga tushib, 1 gol urgan va 3 golga uzatma bergan. Avvalroq uning Milanga qaytishi mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Har ikkala futbolchining shartnomasi muddati 2020 yil 30-iyun kuni yakuniga yetadi. Mertens Barcelona taklifini qabul qilmadi. Barcelona klubi Napoli hujumchisi Dries Mertens transferini amalga oshirishga urinib ko'rdi. Net News Blood xabari ko'ra, Kataloniyaliklar 33 yoshli futbolchini erkin agent sifatida bepul qo'lga kiritishmoqchi edi. Agar Inter hujumchisi Lautaro Martinez bilan shartnoma imzolash imkoni bo'lmasa, Barcelona Mertensni o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi edi. Biroq Niderlandiyalik futbolchi Camp Nou'da yetarli o'yin amaliyotiga ega bo'lishga shubha bilan qaradi va taklifni qabul qilmadi. Avvalroq uning 2022 yilgacha Napolida qolmoqchi ekani haqida xabarlar tarqalgan edi. Holland Bundesliga rekordini takrorladi. Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Holland Fortuna'ga qarshi o'yinda g'alaba to'pini kiritdi. Norvegiyalik hujumchi 61 daqiqada Axel Witsel o'rniga maydonga tushdi. G'alaba golini esa 95 daqiqada urishga erishdi. Shu tariqa Holland 2 bo'limda maydonga tushib, gol urish bo'yicha Bundesliga rekordini o'rnatdi. U joriy mavsumda zaxiradan tushib, 6 gol urishga erishdi. Opta nashrining xabariga ko'ra, 2014-2015 mavsumda Nils Petersen ham shuncha gol urgan edi. Neymar 3 oylik karantindan so'ng yana Parijga qaytdi. PSG forvardi Neymar bugun Parijga uchib keldi, bu haqda Le Coupe nashri xabar tarqatmoqda. Ta'kidlash kerakki, braziliyalik futbol yulduzi mart oyida karantin e'lon qilingach vataniga jo'nab ketgandi. PSG yangi mavsumga tayyorgarlikni 16 iyundan boshlaydi. Thiago Silva, Edinson Cavani va Keylor Navas esa seshanba kuni Fransiya poytaxtiga yetib kelishi ko'zda tutilgan. Cavani va Silvaning PSG bilan amaldagi shartnomasi 30 iyun kuni o'z nihoyasiga yetadi. Zidane Real La Ligani yutish uchun bor kuchini ishga soladi. Real klubining ustoz Zindizdan Eibarga qarshi bahs oldidan jamoaning La Ligadagi kurashi borasida gapirib o'tdi. Madridliklar chempionatning 27-chi turdan so'ng turnir jadvalida yetakchilik qilayotgan Barcelona jamoasidan 2 ochkoga ortda qolmoqda. Hozirgi vaziyatda biz 2 ochkoga ortda qolmoqdamiz. Oldinda bizni yana 11 ta uchrashuv kutib turibdi. La Ligada g'olib bo'lish uchun bor kuchimizni ishga solamiz. Gohida men o'z fikrlarimni ispan tilida yaxshi tushuntirib bera olmayman. Men uchun har bir bellashuv juda muhim hisoblanadi. Hatto o'rtoqlik bahslari ham. Bilamanki, Real libosi barcha narsa deganidir. La Liga uzoq davom etadigan musobaqa, menga bu chempionat yoqadi. Agar jamoa ushbu chempionatda bir maromda yaxshi o'ynab kelsa, bu Yevropa Chempionlar Ligasida ham foyda beradi. Premyera eng qiyin va uzun turnir hisoblanadi. Ispaniya futboli oddiy emas, bizni doim qiyin raqiblar kutib oladi va bu menga yoqadi.
Real libosini kiyganimizda har uchrashuvda uning ahamiyati muhimdir dedi Zidan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qam bo'lsa like bosh unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.